aka. Ya ilatqol to'yda so'z berganda ko'saylarmiz keyin biram. Yaxshi izzat var olaveradi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz do'stlar. Bugun 2-noyabr 2025-yil avtoshopdan Azam bilan savdomiz bo'lib, Cobalt mashina oldi. Style varianti avtomat korobka, to'g'ri avtosalondan kelgani bilan turib 2025-yilda ishlab chiqargan. Abi sen muvaffaq bor, mashina cho'z sirab keldi. O'zimizning buni Emdera tumani Xarazm Qasilkada. O'zing ata kim edi? İzzat. İzzetbek do'stimiz kelgan ekan, Azam bilan xudo xolasa pullarni qilgan, savdomiz o'xshadi, beraka. Hali davlatning mashina bo'lsa-ku, sizullaysan. Qaychaqning kilitlari. Mashina qaladimi? Bahasam zo'r bo'ldimi aka? Podpisatsiya qilgan bo'lsa. Xudo xolasa Azam bilan bir mashina minib kelamiz, gurlarni deb niyat etib chiqdingizmi? Xudo xolasa nasiba. Ko'man deganlar ma'lum video. Elorus avtoshop kurlarida xizmatdan Qaychaqning bahasi 165 million so'm pul bo'ldi. Xudo xolasa birinchi nomerlarni ham shuning uchun aytadi. Elorus xizmatdan. Ya bratlar ham shu yerda.